Avval xabar berganimizdek, Turkiyaning Konya shahrida mutafakkir Jaloliddin Rumiy vafotining 747 yilligi munosabati bilan Shabi Aruz marosimlari doirasida madaniy tadbirlar o'tkazildi. Ularda o'zbekistonlik jurnalistlar ham dunyoning bir qancha davlatlari ommaviy axborot vositalari vakillari qatorida ishtirok etdi. Beyzod, o'zbekistonlik jurnalistlar orasida men ham Konya shahrida bo'ldim. To'g'risi shahar bilan yaqindan tanishib, uni o'zim uchun qaytadan kashf etdim. Shahar aholisini Konya'da Rumiyga bo'lgan hurmatini ko'rib, to'g'risi hayratdaman. Bu haqda uzoq gapirishim mumkin. To'g'risi barcha savollarga javobni reportajdan olganimiz ma'qul. Agar siz islomning urf-odatlari va uning tarixi bilan qiziqsangiz, unda oltin plyajlar va mayin dengiz haqida biroz vaqt unutib, Turkiyaning Konya shahriga boring. Turkiyaning asosiy diniy shahri bo'lgan Konya sizni hayratlantirishi shubhasiz. Shahar markaziy Anadolu'ning janubiy qismida joylashgan, taxminan 39 ming kvadrat metr maydonni egallaydi. Bu mamlakatning diniy markazi hisoblangan boy tarixga ega eng qadimiy shahar. Uning hududida 2 milliondan ortiq odam yashaydi. Konya'dagi eng ko'p tashrif buyuriladigan diqqatga sazovor joylar Mavlono majmuasi, Irfa madaniyat markazi va muzey buyuk shoir va faylasuf Jaloliddin Rumiyga bag'ishlangan bo'lib, keyinchalik u darveshlarning Mevlevi ordeni asoschisiga aylandi. Mavlono majmuasi bir necha inshootlardan, shu jumladan kutubxona, tasavvuf maqbarasi joylashgan maqbaradan, o'quv xonalari va darveshlar o'zlarining aylanishlarini amalga oshiradigan zaldan iborat. Muzeyda esa Mavlononing izdoshlari mumi shakllari, ularning turmush tarzi, shuningdek o'sha davrdagi musiqa asboblari, kiyim-kechak va uyruq g'or buyumlari namoyish etiladigan alohida kichik xonalar mavjud. Bu joylarni tomosha qilib, o'sha davr ruhiyatini his etasiz. Hattoki madaniy an'analar ham saqlab davom ettirib kelinayotgani e'tiborimizni tortdi. Fel san'ati esa hayratimizga sabab bo'lgani ham rost. Biz Konya'ning Irfa madaniyat markaziga keldik. Bu yerda o'sha davrga oid juda ko'plab madaniy yodgorliklar bilan yaqindan tanishdik. Turk rubobining yasali jarayonlari haqida ham ko'plab foydali ma'lumotlarga ega bo'ldik. Konya'da tarixiy majmualar ko'p. Ular orasida Chatalhoyuk majmuasi sizni qadim moziyga yetaklaydi. Biz hozir Chatalhoyuk tarixiy majmuasidamiz. Aynan bu joy UNESCO'ning tarixiy majmualar ro'yxatiga ham kiritilgan. Aynan 9000 yil oldin Anatoliyada ilk hayot namunalari mana shu joyda aniqlangan. Agar siz yangi tosh asri haqida to'liq ma'lumotga ega bo'lishni xohlasangiz, albatta bu joyga kelishingiz kerak. Neolit davrida odamlar ibtidoiy jamoa bo'lib yashagan muhit aslicha saqlab qolishga harakat qilingan. Hattoki ishlatilgan buyumlar, devoriy suratlar sizga yangi tosh asri haqida tasavvur uyg'otadi. Chatalhoyuk tarixiy arxeologik ahamiyatga ega obyektdir. Neolit davri haqida bizga muhim ma'lumotlar beradi. 7000 yil oldin bu yerda odamlar yashashni boshlagan. 16-17 asrlarga kelib, bu joydan arxeologik topilmalar topilib, o'rganila boshlangan va hali hanuz tarixiy ahamiyatini yo'qotmasdan kelmoqda. Ko'rib turibsiz, juda ko'p uylar saqlab qolingan. O'sha paytda eshiklar mavjud bo'lmagan. Odamlar tomdan uylariga kirishgan. Uy ichida esa qabrlarni ko'rish mumkin. Ular yaqinlarini o'z uylari ichiga dafn qilishgan. O'rganishlar esa davom etyapti. Keyingi manzillar esa bundan ham qiziq. Dasturlarimizni kuzatib boring, qiziqarli manzillar haqida batafsil hikoya qilamiz. Nigor Elmurod va Abbos O'tbosarov Zamon informatsion dasturi uchun Turkiyaning Konya shahridan.